Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Bugun Chempionlar Ligasi final uchrashuvi Manchester City va Chelsea o'rtasidagi uchrashuvni tomosha qilamiz. Bugun men City'de o'ynayman. City Chelsea o'yini Chempionlar Ligasi finalini finaldan oldin prognoz qilishga harakat qilamiz. Demak, o'yin boshlandi, final FIFA 21 o'yinida biz 21 o'yinida ham o'ynasak bo'lardi, lekin FIFA 21 o'yinida Chempion Ligasiga litsenziyasi bor. Litsenziya huquqi Chempionlar Ligasiniki, FIFA 21 ga tegishli, shuning uchun bugun o'ynaymiz FIFA 21 da. Demak, hozir to'liq ustunlik City'da. City ustunlikni o'z qo'liga oldi. Hujum. Demak, yana bir zarba. Zarbaga himoyachilar qarshilik ko'rsatishdi. Demak, zarba Mendy o'z o'rinda. Demak, hozir tezkor kombinatsiyalar qilishga harakat qilamiz City usulida. Demak, kombinatsiya, zarba, gol. Demak, Kevin De Bruyne birinchi gol muallifi uchrashuvning 16 daqiqasida ketma-ket hujumlar o'z samarasini berdi va hisobni ochishga muvaffaq bo'ldik. Demak, hozir o'yin davom etadi. City hujumda Ngolo Kanté, Kovačić va kutilmagan zarba hozir berish mumkin edi Timo Werner, lekin ulgurmay qoldi. Yana to'p oshirilishi. Timo Werner ajoyib zarba, lekin bu yerda Edersonga yetib ham kelmadi. Zarba noaniq ketdi. Rodri, De Bruyne. Demak, Gvardiola usulida hozir hujum qilishga harakat qilamiz. Demak, yopib tashalgan ko'ryapsiz. Hamma o'yinchilarimiz yopiq. Demak, hozir qanotdan o'tishga harakat qilamiz. Yo'q, qanot ham yopildi. Yo'q, mana to'p oldirildi o'zi. Demak, tezkor kombinatsiya yuzaga kelishi mumkin. Zarba. Yo'q, Kevin De Bruyne. Sal qoldi hozir gol urishiga. Chempionlar Ligasi to'pini ko'rib turibsiz. Demak, Mendy to'pni o'yinga kiritib berdi. Demak, hozir Kovačić, Kanté, Timo Werner, Mason Mount to'p bilan to'p yetkazib berildi va Ederson yaxshi harakat qildi hozir. Yana to'p Wernerda va hozir xavfli to'p oshirilishi. Afsuski, hozir ko'rib turibsiz. Gol Mason Mount hisobni tenglashtirdi. Hisob teng.
Demek yana bağımızın nolden başlaşıcı doğru geladı. Demek hazır. Hücumga uç gerek. Va gol! Rahim Sterling. Demek De Bruyne'nin top aşırıştan son gol orada. Demek hazır. Yaxshi harakat qilishdi. Hozir kuchli pressingga duch kelyapmiz. Demak, hujum qilish imkoni bor, lekin to'pni egallab olishdi. Chelsea o'yinchilari. Demak, birinchi taymga qo'shib berilgan vaqt Bayonu getib bormoqda. Demek hücumda City zarba ve Rodri'nin zarbası. Ko'rib turibsiz, juda xavfli chiqdi. Va zarba. Yo'q. Demek birinchi taymga yakun yasaldi. Demek birinchi taymdan keyin hisob ko'rib turibsiz 2-1 zarbalar bo'yicha 7-2. Ikkinchi taym. Ikkinchi taymga start berildi. Rahim Sterling hozir pressing uyushtirishga harakat qilmoqda. Demak, hozir hujumda City yo'q, to'p oldirildi. Thiago Silva, Rudiger. Nemets futbolchisi Kovačić. Yo'q. O'tib ketdi hozir. To'p egallab olindi. Demek Bernardo Silva top bilan. Hozir City hujumda. Yo'q, to'p oldirildi. Demek Chelsea himoyada yaxshi o'ynamoqda. Hozir xavfli hujum bo'lishi mumkin. Demek hozir Reece James top bilan va top hozir afsuski hozir Timo Werner gol urdi. 2-2 hisob. Qiyinlik darajasi professional o'ynayapman, demak ancha qiyin, shuning uchun yutish oson emas. Demak, to'p ochirib berildi. Gol! Gol! Demak, Rahim Sterling'den ajoyib gol. Hozir to'p ochirilishi bu yerda juda yaxshi bo'ldi, ko'rib turganingizdek. Uchu ikki. Sterling'den dubl. Demek 3-2 hisob. Juda ochiq o'yin bo'lmoqda va demek hozir hujum qilish imkoni bor. Yo'q, top N'Golo Kante'da. Hozir ortga qaytish kerak. Tezkor hujum. Yo'q, bartaraf etildi.
Bernardo Silva. Yo, Sterling ha apoyado a Thiago Silva. Brezilyalik tajribali o'yinchi. Hozir juda xavfli hujum bo'lishi mumkin. Yo'q. Yaxshiyamki hozir. Yo, Chelsea pressingda juda yaxshi o'ynamoqda hozir. Hozir to'p oshirilishi. Yo'q. Himoyachi bu yerda juda yaxshi harakat qildi. Bosh bilan juda yaxshi o'ynashmoqda. Chelsea futbolchilari. Demak 3-2 hisob. Hozircha juda qaltiq hisob. Burchak to'pi. Demak hozir to'p o'yinga kiritib berildi. Hozir juda katta bosim ostida qolganmiz, ko'ryapsiz. Chelsea ketma-ket hujumlar uyushtirmoqda. Demak, hozir Rahim Sterlingda to'p. Zarba. Gu. Afsuski hozir vaziyatdan foydalana olmadik. Juda zo'r vaziyat bo'lgan edi. Zarba gol. Gabi Jesus. 4-2. 4-2. Demak endi mana hisobdan xavfsiramasak ham bo'ladi. 4-2 hisobi ancha biz uchun yengil va o'yin ham tugab bormoqda. Demak Chelsea hujumda. Top olib qo'yishimiz qiyin bo'lmoqda. Yana oldirdik. Yana xavfli zarba. Va o'yin tugadi. Chempion. Hozir kubokni topshirish marosimi ham bo'ladi. Chempion jamoa aniq. Bu jamoa nomi Manchester City. FIFA 21 o'yinida. Demak, chempion bo'ldi City. Endi real hayotda ham ko'ramiz, nima bo'lar ekan. Emerik Laport. City o'yinchilari juda xursand, ko'rib turibsiz. Demak, hayotdagi o'yinda ham ko'ramiz. Ana shunaqa qiziqarli va gollarga boy bo'ladi degan yani, umiddaman. Demak, hozir Chempionlar Ligasi kubogini topshirish marosimi bo'ladi. Demak, City sardori Kevin De Bruyne qabul qilib oladi hozir. Ederson'ı ko'rasiz va De Bruyne kapitan. Va ko'tardi. Bu yerda juda chiroyli ishlangan. Ko'rib turibsiz. Chempionlar Ligasi g'olibi City. FIFA 21'da. Virtual futbolda. Demek bugünkü dasturumuzu yakun yasayımız. Hayır. Salomat bo'ling.